Ey, jonga tegding bor-ku. Ey, shuncha qiz topib berdim senga. Unisini, bunisini, bunisini, unisini deysan, ey. Ey, 10-chisi bilan oxirgi marta uchrashuvga chiqqaningda nima emish? Ko'zida kiprigi bor ekan, yoqmadi. Nima qilay? Manga hech kim bilan yurmagan, onasi o'pmagan qiz qidiryapman. Tushunyapsanmi? Bor bittasi. Oxirgisi. Qalay? Dahshat, onasi o'pmaganmi? Bir yil oldin bobosi o'puvdi, shu bilan o'lib ketdi. Hayda, ey, ey. Xudo xohlasa, Nozi manimcha siz emas, a? Voy, yo'q, menman Nozi, tanimadingizmi? Bir minut hozir. Ketmay turing hozir. Men qaradim. Boyagi rasmni ko'rsatdi bitta. Mana. Sen shuni aytuvmiding onasini o'pmagan deb? Ha. E, bu onasini yeb qo'ygan-ku. Buni kattaligini qara. Nima farqi bor? 35 ga kirding, hayda, ey. Ismingiz nima edi? Nozi. Voy Nozi. Buncha katta narsa qanday Nozi? Ha, bir minut. Nima bo'ldi? Mana Yana? qara. Boshqa iloji yo'qmi, jo'ra? Bu katta bu. Ay, yo'q, boshqa iloji. Sovchilar borib bo'ldi, уже bir haftadan keyin fotihang bo'ladi, tushunyapsanmi? Bor, hayda. Bilasizmi, haligi sizga Menga qara, jirt etib qo'yga o'xshab bu yoqqa yurding, bu yoqqa yurding. Uylansanmi, yo'qmi? Uy. Uylanmasang yerga tegasan. Hozirgi zamonda ana shunday qilib tega olmasang, tega olmaysizlar qizlar. Yur bu yoqqa, qiz bolaga o'xshamay. Voy, lamat qilmay.